O'rta bir 400 dollar qarz deb turmaysanmi? Nimaga? Nima qilasan 400 dollar? Futbol bo'ldi, totalizator. Sherep soqqa qilish kerak bu yerda. Qo'ysin-chi, o'rta qanaqa narsalar. Shuncha ko'rmayapsanmi? Bechara odamlar putikadi, yutqizadi. Bo'ldi, bo'ldi, ertaga ko'rishamiz. Bo'lsa men ertaga uchib ketadigan bo'lmayman. Короче, bora, sendan to'lkiy bora, ham bratdan so'rayman, kelyaptilar. Yana g'ibat bo'lmasin o'sha, o'rta yuzingdan chiqib qoldi. Farishtalar chiqib yozganini o'chirmaydi lekin. Farishtalar chiqib yozganini.